Gul ruxsoringga. Ha? Ulug'bek o'rtog'im kelibdi-yu. Ulug'. Jonga tegib ketdi shu Joni ham bor-u. O'rtoq, mani ko'rgani keldingmi? Uloq. Bloger bo'lib ketding san ham, o'rtoq. Qalaysan? Ha, Joni, qalaysan? Yaxshi yuribsanmi? Sanga ham mazza, ulug', o'rtoq. Mazza qilib salqinda mashinangni artib, soyada o'tiribsan. Ha, bir ichi energetikingdan. Mayli, ichur, bemalol osh bo'lsin. Mazza. Ha, ulug', aytgancha, san ham bloger bo'lib ko'tarilib ketding. Men ham bloger bo'lmoqchiman. Kecha yangi akkaunt ochdim, Johnny Enderfoni degan. Endi bu yog'iga поддержка qilib turasan. Lekin bu ketishda sandan ko'proq ko'tarilib ketaman. Meni ham muxlislarim ko'p. Ha, ko'rdim, Joni Enderfoni deb profil ochyapsan. Mayli, ulug', vaqtingni olmayman. Meni ham korxonamda kutishyapti. Bo'pti, Joni. Ishingda kutishayotgan bo'lsa bora qol. Ertaga telefon qilaman, kelib olib ketasan. Telefonim yo'q baribir. Telefoning yo'qmi mabodo? Joni, o'zi bitta telefon tutaman-u, boshqa telefonim yo'q. Ha, mayli, men ketdim. Gareling kerak emas, o'zingga boshqa olarsan. Ich osh bo'lsin, olib ketur sanga.